bir olimzod bir kiyim tikib, juda chiroyli ishlov berib, dazmollab, ertasi kuni sotgani bozorga olib chiqibdi. Endi u kiyimga ko'p mehnati ketgani uchun yaxshi chiqqaniga, bozori chaqqon bo'lishiga albatta ishongan ekan. Bozorga borib, birma-bir savdogarlarga ko'rsatibdi. Ash kiyimni tikib chiqqanidan bir ko'ringlar deb. Savdogarlar kiyimni u yog'ini, bu yog'ini ko'rib, kiyimni yaxshi tikib chiqmayapsiz, bu yaxshi bas ekan deb o'ziga qaytarib berishibdi. Hali holatdan hayron bo'lib, bir o'ziga ta'sirlanib, bir chekkaga o'tirib yig'lashni boshlabdi qo'ngirab. Olimni shogirdlari ko'rib qolib, darhol yugurib kelishibdi. Ustozni bir taskin bermoqchi bo'lib, ustoz, bu kiyimni biz o'zimiz sotib olaveramiz, savdogarlar yaxshi chiqmayapti deganiga xafa bo'ldingizmi deyishibdi. Shunda olimzod aytgan ekanda, hammamizga kerakli deb. Savdogarlar bu kiyimni yaxshi chiqmayapti deganiga xafa bo'lmadim. Men bu kiyimimga ko'p vaqt sarflagan edim va ishongan edimki, albatta yaxshi chiqqan. Bozorga borsam qimmatga sotaman, bozori chaqqon bo'ladi degan maqsadda xayolda kelgan edim. Dunyoda shunday bo'ldi. Qiyomat kuni amallarimizga hozir ishonib turibmiz. Namoz o'qidim, Qur'on o'qidim, ihson berganman, zakot berganman, qancha yetim boshini silaganman degan bir ishonchimiz bor. Qiyomat kuni Alloh taolo dargohiga borganimizda bu amallar men uchun bo'lmagan, bu amallarda savobi, ajri sanoylaganingdek bo'lmaydi. Riyo aralashgan, odam ko'rsin aralashgan deb qolsa holimiz nima bo'ladi deb shunga yig'layapman degan ekan. O'shaning uchun amallarimizga quvonib o'zimizga baho berib yormaylik. Qiyomat kuni ma'lum bo'lar ekan, Alloh uchun qilganmizmi? Buni ajri qanday bo'ladi Alloh biladi. O'shaning uchun Alloh taolo amallarimizni o'zi isloq qilsin.